Assalomu alaykum, Alp Motors официальный showroom YouTube ishqibozlari. Anchadan beri YouTube'ga video joylamabman. Uzr, hammadan uzr so'rayman. Sababi Instagramga ko'proq urg'u qaratyapmiz. Showroomdan yangiliklarimizni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, kunda, har kuni bitta bitta videolar qo'yib turamiz. Yangi modellarimiz kelgan. Mana, 150 kubli, oldingi eskilar, yosh kattalarimiz taniydi, Minsk modeldagi benzinli motorli 150 kubli mototsikllarimiz bor, tritsikllarimiz bor, 2 tonnali, 1,5 tonnali. Mana, военный rangda, чётко. Mana buni tavsiya ko'pchilikka, 3 tonnali qo'sh balon, mana, samosval ko'tarib qo'yganmiz, 250 kubli. Akalar, лабо ham 5000, 6000 dollarda. Bu uchta лабо ni yukini ko'taradi, plyus yana bir 3-4 ming dollar pul yoningizda qoladida. Рабочий лабо ni puliga ham ikkita keladi bunda. Bittasini ijaraga chiqarib qo'ysangiz ham pul kelib turadi. Bunisi 2 tonnali Lion modelimiz, bu ham samosval, mana, ko'tarib qo'yganmiz, 200 kubli bo'ladi. Zo'r model, актуальный, tez sotilib turgan modellarimizdan va polikabinali 2 tonnali modelimiz. Bu ham 200 kubli bo'ladi, 2 tonnali, заводской, polikabinali. Skuterlarimiz ham bor sotuvda: 2 tonnali 220 bortli, 1,5 tonnali 200 kubli, 3,5 tonnali Kashalot modelimiz. Xullas, hamma modeldan bor sotuvda. 1 tonnali modelimiz ham bor, mana, 150 kubli kvadrotsikl, 2 tonnali, bu ham samosval. Лебёдка, insha, hammasi borda bunda ham. Xullas, akalar, bayklarimiz ham bor. Hindiston rikshalari, mana, eshikli varianti. Bayklarda ham turidan bor, akalar. Bu mahsulotlar hammasi to'g'ridan to'g'ri Alp Motors zavodidan, akalar. Hech qanaqa o'rtada olib sotayotgan magazin emas, to'g'ridan to'g'ri Alp Motors zavodidan. Begonalar kirishi mumkin emas, lekin sizlarga ko'rsatamiz, akalar. Mana, zavodgacha, sex to'g'rida ishlab chiqarish mana shu yerda bo'ladi, akalar. Kimga qanaqangi model yo qanaqangi savollar bo'lsa, bemalol telefon raqamni qolgizamiz, telefon qilib xohlagan modelingizni, xohlagan rangingizni olishingiz mumkin. Misol, mana shu model kerakmi, shuni ko'k, qizil, военный va мокрый rang.